Qodir, qandaysan? Sonlaring yaxshimi? Qachon osh qilib berasan bizga, bro? Abduqodir juda ham zo'r bola bor. Men o'zbekcha oshni juda ham yaxshi ko'raman. Laganga maza qilib yeysiz-da. Va mendan boshqalar ham yaxshi ko'radi oshni. Husanov, menga ham bir osh olib kelib bersang, maza qilib yerdim bor. O'zbekcha oshga gap yo'q. Keyin seni yoningda yurak ko'proq like bo'lyapti bor. Husanov, rosa kuchi ko'p bilmayman. Osh yegandan keyin men o'sha kuni bittasini oyog'iga tepuvdi. O'ynatmagin arbob bilan. Arbob bilan shapalon bilan. Ha, nima bo'lyapti? Ha, ota. Bormi ora? Shundan keyin shu futbolchini ko'rmadimmi? Oyoqlari sindimi bilmayman. Traumatologiya, patologiya yo'q. Himoyada bo'lib gol ham urdi, men bilmayman. Men oshirdim. Shuni ko'pdoni tepdi-da, shuni tepganda kallasiga tep gol kirib ketdi. Shu osh yegandanmi bilmayman. Yomon kuchi ko'p bor-ku, kelib uradi, lekin bor qaytib turmaysiz. O'shanga Abduqodirga rosa aytaman, iltimos, menga ham o'zbekcha osh olib kelib ber, men ham osh yeyman. Yomon tez yuguradi, ko'rganmisiz? Mercedes nima, Abduqodir nima? Ikkalasi bir xil. Abduqodir bilan ko'proq gaplashish uchun men o'zbek tilini o'rganyapman. Ha, aniq o'zbek tilini o'rganyapman, bor. Ko'rib turinglar, like bosib qo'yinglar, voy. Bo'ldi taqo. Sharapati, marapati, Tokyo, Mokyo.